Bugungi mehmonimiz Joan Lilis, jurnalist, Qozog'istonda yashab ijod qiladi, u yerda faoliyat yuritadi. O'zbekistonda ham ancha ishlagan Joan Lilis. Hozir biz bu yerda Joan Lilisning kitobi yaqinda chiqqan, mana Dark Shadows Inside the Secret World of Kazakhstan, ya'ni qora soyalar deb nomlangan kitobi haqida gaplashamiz va bugun Qozog'istonda nimalar bo'layotgani, Qozog'istonda kechayotgan qiziq o'zgarishlar, prezident Nursulton Nazarboyevning ketishi va undan keyin nima bo'lishi haqida ham so'rayman. First of all, avvalo suhbatga rozi bo'lganingiz uchun rahmat va poytaxt Ostona nomi Nursulton deya o'zgartirilishini oldindan to'g'ri bashorat qilganingiz bilan tabriklayman. Bugun Qozog'istonda yuz berayotgan hodisalarga nima deysiz? Nazarboyev prezidentlikdan ketgach nimalar bo'lyapti? Nimalarni kutsak bo'ladi? Well, we can see that Kazakhstan is in real big political flux. The resignation of Qozog'istonda siyosiy jarayon o'ta qizib turganiga guvoh bo'lyapmiz. Nursulton Nazarboyevning iste'fosi yillab bashorat qilingan bo'lsa-da, ko'plarni larzaga solmay qolmadi. Chunki u Qozog'istonni hali Sovet ittifoqi davridan 30 yilcha boshqardi. Nima kutsak bo'ladi? Nazarboyevning o'zi ham, hamda kelgusi oy prezident etib saylanadigan Qosim-Jo'mart To'qayev ham jarayon ularning plani bo'yicha ketishini kutishyapti. Bu plan Qozog'iston uchun barqarorlik va davomiylikni ta'minlaydi. Lekin siyosiy o'zgarishlar davrida hamma plan ham amalga oshavermasligi mumkin. Masalan, hozirda Qozog'istonda norozilik namoyishlari yuzaga kelgan. Bu namoyishchilar hibsga olinadigan mamlakat uchun oddiy hodisa emas. Yosh-yosh odamlar ko'chalarga chiqib, siyosiy tanlov va o'zgarishlarni talab qilishyapti. Mana shularni katta o'zgarishlar degan bo'lardim. And lots of people we talked here about that today. Ko'p odamlar bu siyosiy plan bo'yicha prezidentlik Nazarboyevdan aloqabat uning qizi Darig'aga o'tishini o'z ichiga olishini kutishgandi. Lekin Darig'a Nazarboyeva o'z nomzodligini qo'ymadi. Bu ta'bir joiz bo'lsa fitna nazariyasini asosli degan bo'larmidingiz? Conspiracy theory, if you could call it that, or does it have any basis, you think? Well, it certainly must have some kind of basis in the sense of she is asos bo'lishi kerak. Chunki Darig'a o'ta kuchli siyosiy o'yinchi. Aniqrog'i, uning siyosiy vakolatlari hozirda yana ko'paydi. Chunki Qosim-Jo'mart To'qayev vaqtincha prezident bo'lishi uchun Senat spikeri lavozimini bo'shatishi bilanoq senator bo'lib ishlab kelgan Darig'a bu lavozimga ko'tarildi. Konstitutsiyaga binoan, bu uni prezidentlik lavozimini o'tadigan liniyada ikkinchi o'ringa ko'tardi. Bu albatta kuchli mavqe. Hozirda u ijrochi hukumatda haqiqiy kuchga ega bo'lmasa-da, bu uni siyosiy sahnada yuqoriroq pog'onaga qo'yadi. Demak, prezident To'qayevga nimadir bo'lib qolsa, prezidentlik Darig'aga o'tadi. Indeed, yeah, if something were to happen to Tokayev, if he were to become ill or incapacitated in some way, then she would take over. Ha, agar Tokayevga nimadir bo'lsa, u kasal bo'lib qolsa, yo ishini negadir davom ettira olmasa, konstitutsiyaga binoan lavozim Darig'aga o'tadi. Shunday ekan, Nazarboyevning oilasi hali ham faol. Qozog'istondagi mishmishlarga ko'ra, plan hali ham o'zi shu. Lekin prezidentlikni yana kimgadir o'tkazish g'alati bo'lardi. Chunki siz aytgandek, u nomzodligini ilgari so'rmagan. O'ylashimcha, To'qayev prezident bo'lishi va balki bir necha yil shu lavozimda qolishiga guvoh bo'lamiz. Keyin siyosat qanday o'zgarishini ko'ramiz. Darig'a davlat tepasiga kelishini istisno qilib bo'lmaydi. And there is obviously an opposition candidate, at least nominally registered for the next saylovlarda nomiga bo'lsa ham muxolifatchi nomzodligi ilgari surilgan, ammo ayni damda namoyishchilar erkin saylovlarni talab qilishyapti. Muxolifatchi saylovda qatnashayotganning o'zi saylovlar erkin ekanini anglatmaydimi? Namoyishchilar nima istashyapti? There is an opposition candidate on the ballot. Ha, saylov qog'ozida muxolifatchi nomzod bor. U Amirjon Qosanov, muxolifatchi siyosiy sifatida ko'p yillik tajribaga ega. Lekin namoyishchilar fikricha, saylovlarni hali ham hukumatdagilar boshqarishyapti va odamlarda haqiqiy tanlov yo'q. Chunki To'qayevning saylanishi allaqachon tayyorlab qo'yilgan plan. Prezident Nazarboyev iste'fosi ortidan u qandaydir siyosiy rolni saqlab qolgan bo'lsa-da, odamlar ko'proq liberalizatsiya bo'lishi va haqiqiy o'zgarishlarga umid qilishgandi.
Ammo bu amalga oshmadi deyishadi. Hukumat namoyishchilarni hibsga olishi ham ularni yanada g'azablantirmoqda. Agar saylov erkin bo'lsa, nega bizni erkin saylovlar so'raganimiz uchun hibsga olishmoqda deb so'rashyapti. I want to ask something sort of related to what's happening in Uzbekistan at the moment. There's another I would call it a second wave of at least sort of on shu yerda O'zbekistonga bog'liq bir masala haqida so'rasam, O'zbekistonda o'tgan hafta rus tili maqomi borasidagi norozilik hissiyotlari yana jumbushga keldi. Ko'pgina odamlar rus tiliga rasmiy maqom berilsa, mamlakat yana Rossiya ta'siri ostiga qaytishidan xavotirda. Qozog'istonda yaqindagina lotin alifbosi joriy qilindi. Siz kitobingizda Qozoq xonligi filmi haqida yozgansiz va bu Qozog'istondagi milliy g'ururni uyg'otish siyosatining bir qismi deya tasvirlagansiz. Bunga sabab nima? Odamlardagi tashqi kuchlardan qo'rquvmi yoki hukumatning o'z atrofida xalqni jipslashtirish harakatimi? Outside powers or is it because it's sort of handy for the government to galvanize people? We do see that now. As you say, the introduction of a Latin alphabet. Ha, bunga guvoh bo'lyapmiz. Qozog'istonda rus tili qonuniy maqomga ega bo'lib qolyapti va ayni damda qozoq tili uchun lotin alifbosi joriy etildi. Qozoq hukumati xalq orasida vatanparvarlik hissini uyg'otish yo'lidagi urinishlarini ham ko'ryapmiz. Sabablardan biri mamlakatni millat sifatida tiklash va o'zligini anglatish. Qozog'istonda juda ko'p milliy oshchiliklar bor. Ayniqsa, ruslar bugunda aholining 20%iga teng. Demak, u mana etnik davlat emas ekan, hukumat ularning ham manfaatlarini hisobga olishi kerak. Qozoqlar 1991-yilda o'z davlatida oshchilik hisoblanardi. Lekin bugunga kelib, aholining 70% qozoq. Hukumat mana shu aholining vatan uchun g'ururini oshirmoqchi bo'lyapti. Hamda balki shu paytgacha rus tili o'ta muhim sanalgan mamlakatda o'zini oshchilik va cheklangan deya sezib kelgan oddiy qozoqlarga kuch bag'ishlamoqchi. Rus tili jamoatchilik orasida hali ham kengroq tarqalgan til bo'lib qolyapti. Ammo ayni damda hukumatda va parlamentda qozoq tili mavqeini ko'tarishni istaganlar ham ko'p. Thank you very much, Joe. Thank you.